Assalomu alaykum, hurmatli YouTube qatnashchilari, kanalimiz a'zolari. Mana bir necha kunlik tanaffusdan keyin sizlar bilan diydor ko'rishib turibmiz. Avvalambor darslarimiz ozgina cho'zilib ketdi. Sog'lig'imiz tufayli ozgina tanaffus qildik. Allohga shukr, mana sog'lig'imizni tiklab yana darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz mo'mning suvdagi emulsiyasi yoki o'sha metallardagi yoki qizdirishdan, isitishdan, mo'mni isitishdan kelib chiqqan o'zgarishlari to'g'risida suhbatlashamiz. Bugungi darsimiz sanoat darajasidagi mo'm ishlab chiqaruvchi korxonalar uchun juda muhim hisoblanadi. Ana shu insonlar ekranga yaqinroq o'tirib, mana shu darslarimizni diqqat bilan tinglasalaring, sizlar uchun nihoyatda foydali bo'lgan. Mo'mni ajratib shunaqangi eritib olishda, uni foydali xususiyatlarini saqlab olishlikda nihoyatda kerakli bo'lgan mavzu hisoblanadi. Mo'mning suvdagi mana emulsiyasi deb, ya'ni avvalambor emulsiya nima o'zi? Emulsiya deb bir moddaning ikkinchi modda ichida mayda bo'lib bir tekis aralashib turishiga aytiladi. Shu mana shu emulsiya deyiladi. Bunga sabab qilib mana sutni misol qilib olishimiz mumkin. Sutni ichida suv bir tekis aralashib turadi, suv borligini bilinmaydi. Mana shu ham emulsiyani o'sha suv bilan sutni o'sha bir tekis aralashgan holda bo'lishligi mana shu emulsiyaga sabab bo'la oladi. Odatdagi sharoitda suv bilan mo'm odatdagi sharoitda hech qanaqangi aralashma hosil qilmaydi. Lekin uchinchi modda unga qo'shiladigan bo'lsa, ya'ni emulgator ta'sirida, ya'ni mo'mning o'sha emulsiyasi osongina hosil bo'lar ekan. Ya'ni bunga misol qilib ishqorlar, qattiq o'sha suvning tuzlari yoki bo'lmasa asalning ana o'tgangi darslarda aytib o'tib ketganmiz, dekstrasimon o'sha moddalar, perga, ana shunaqangi narsalar emulsiya hosil bo'lishiga imkon yaratib beradi. Oldin mana o'sha darslarimizda aytib o'tib ketganimizdek, mo'mning namligi mana qancha kam bo'ladigan bo'lsa, mo'mning sifati shuncha yuqori bo'ladi deb aytib o'tib ketdik. Endi emulgarlangan suv, ya'ni o'sha mo'mni tarkibida emullangan suv mo'mning qattiqligini yo'qotadi. Ya'ni qancha emurlangan suv o'sha mo'mni tarkibida bo'ladigan bo'lsa, mo'mni qattiqligi xususiyati o'z navbatida nima bo'lar ekan? Kam bo'lar ekan. Mo'mning o'sha mana o'sha qattiqligini ta'siri o'z navbatida sun'iy mo'm illarda ishlab chiqarishda nihoyatda katta rol o'ynaydi. Buni sizlar bilasizlar, mana sun'iy mashina mana ishlab chiqarishda mo'mni qattiqligi nihoyatda katta rol o'ynab beradi. Shuning uchun uni o'sha mexanik mustahkamligini nihoyatda yaxshilashga e'tibor qaratiladi. O'sha sun'iy mo'm mashina ishlab chiqarish jarayonida mana cho'zilib ba'zan o'sha uzilib ham tushish holatlari yuz beradi. Mana shunaqangi holatlar bo'lmasligi uchun sun'iy mo'm inlar ishlab chiqarishni sanoatda oldiga qo'yilgan eng muhim masalalardan biri bu emulgarlangan o'sha emulgarlangan suvni siqib chiqarib tashlash mo'mni tarkibidan. Agar shuni chiqarib tashlamaydigan bo'lsak, bizda mo'mni holati nihoyatda o'sha yaxshi bo'lmaydi, sifati buziladi. Shuning uchun shu emurlangan mo'mni tarkibida emurlangan suvni chiqarib tashlashga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun nima qilish kerak? Mo'mni avvalo o'sha 30 minut davomida 120 gradus temperaturada o'sha sterilizatsiya qilish kerak bo'ladi. 120 gradus temperaturada yarim soat, ya'ni 30 minut davomida sterilizatsiya qilib ushlab turish kerak bo'ladi. Mana shu jarayonda o'sha mo'mni tarkibida mo'mni emulsiyasi o'sha issiqlikda tezda parchalanadi va ajralgan suv bug'lanib chiqib ketadi. O'sha mo'mni tarkibidagi emulgarlangan suv o'z-o'zidan nima bo'lar ekan? Bug'lanib chiqib ketar ekan. Endi mo'm bu haroratda suyulib tarkibidagi mexanik aralashmadan tozalanadi. Yana sun'iy mo'm inlar ishlab chiqarishda mo'mdan suvni ajratish vaqtida ko'zga ko'rinmas bo'lgan shunaqangi bir nobudgarchilik, ya'ni is gazi ham hosil bo'ladi. Bunga bu gazning chiqishi normal holat.
o'sha is gaz chiqqan paytda mum siz bilan bizga qandaydirki bir nojo'ya tuyulishi mumkin, lekin bu o'sha tabiiy, ya'ni is gazi hosil bo'lishi o'z-o'zidan e, tabiiy holat ekan. Bunga normal holat buni o'sha mumni sifatini oshirishga yordam beradi. O'sha is gazi chiqib ketishi va o'sha bu holatda mana is gazi chiqib ketgandan keyin mumdagi o'sha bug'lanib emilganlan suvlar chiqib ketgandan keyin bu o'sha mumni bir-biriga o'sha holatdagi mumga yopishib qolgan suv donachalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Misol mana domni ishlab chiqarish, sanoat darajasida ishlab chiqarishdagi holatda shunday nimalar ko'zga ko'rinib qoladi. Mana shu donador bo'lib, mayda dona o'sha nimaga mumga yopishib turgan suvlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu bu oddiy holat, bunga hech qanaqangi bir nojo'ya ta'siri yo'q, normal holat hisoblanadi. O'sha parchalarini ko'rishimiz mumkin. Buni tashqi suvni o'sha suvlarni quritish uchun endi nima qilishimiz kerak? Buni o'sha issiq binoga olib kirib, o'sha mashinani 10 kun davomida ushlab turish kerak bo'ladi. Mana ishlab chiqarilgan mashinani birdaniga sovuq holatga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, uning tarkibidagi o'sha bug'langandan qonganga hosil bo'lgan suv parchalari yo'qolib ketmaydi. Shuni yo'qotib yuborishligimiz uchun issiq xonada 10 kun davomida mashinani ushlab turish kerak bo'ladi. Shunda o'sha tarkibidagi o'sha mayda donacha suvlar o'z-o'zidan qurib yo'qolib ketadi. Mumni mana ikkinchi formadan, ya'ni mum xom ashyosini noto'g'ri qayta xom ashyosiga noto'g'ri qayta ishlov berishda, ya'ni noto'g'ri ishlov berish jarayonida pishirishda suvni ishlatishdan kelib chiqadigan mana shunaqangi noto'g'ri harakatlar ostida yuz berishligi mumkin bo'ladi. Endi bunda mana o'sha mumni qayta ishlash jarayonida qattiq suv ishlatiladigan bo'lsa, bu o'sha qattiq suvda qaynatilgan mum hajmi ancha kattalashib ketadi. Yengil bo'lib, ingichka ipdek strukturaga ega bo'ladi va shu holatda mum ajratilgan suvlar bilan oqib ketib qolishi mumkin bo'ladi. Biz uni ko'zimiz bilan ko'rmay qolamiz. Suvga chiqib ketadi, qattiq suvni ichiga o'z-o'zidan suvga aralashib, strukturasi o'sha ingichka ipdek bo'lib qoladi-da va o'sha suv bilan chiqib ketib qolganini bilmay, ko'rmay qolish mumkin bo'ladi. Mana shu holatda natijada shu mumni isrofgarchilik qilib, buni tarkibidan ajratib olishligimiz nihoyatda qiyin holatda bo'lib qoladi. Agarda bu shunday holatda emulsiya sekin o'sha hosil bo'lgan emulsiyani sekin tindiriladigan bo'lsa, o'sha ustida qattiq mum qatlami yig'iladi. Ya'ni o'sha tariqda misol, mana o'sha tariq bir qaynatilgan, misol tariq yoki anaqa bo'tqasiga o'xshash kristallar hosil bo'ladi. O'sha qaynatilgan paytdan keyingi tindirilma shunaqangi bir bo'tqaga o'xshagan narsa, massa hosil bo'ladi. Shunaqangi kristallar hosil bo'lib qoladi. Endi bu o'sha qatlamni pichoq bilan agar olsak osongina olinadi, lekin tagida o'sha pergasimon massa hosil bo'ladi. Buni o'sha oldingi paytlarda buni o'sha qaynatib nima qilgan paytda romkalarni qaynatishganda mum ishlab chiqarishdagilar aytganki, bu holatda perga bo'lsa kerak tagidagi deb shunaqangi deb o'ylashgan. Lekin bu perga emas, o'sha mumning suv bilan emulsiyasi hisoblanadi. O'sha tagidagi pergasimon massa hosil bo'lib qolganligi o'sha mumni tagida shunaqangi noto'g'ri suvdan foydalanganligi oqibatida mana shunaqangi hodisa yuz beradi. Shunda emulsiyalik mum hosil bo'lib qoladi. Endi shuni bu massani agar isitib turib
bevosita yana qattiq qatlamni to'p qora ramli mumga ajrab qoladi. Agar isitib nima qilinadigan bo'lsa, qop-qora mumga ajrab qoladi. Lekin ikkinchi formada mum shunaqangi hosil bo'lmasligi uchun, shunaqangi ikkinchi formadagi mum hosil bo'lmasligi uchun mumni qayta ishlanadi. Endi buning uchun nima qilish kerak? Bunda endi asosan yumshoq suvdan foydalanish kerak bo'ladi. Mumni ishlab chiqarish jarayonida hech qachon qattiq suvdan foydalanib bo'lmaydi. Bu noto'g'ri reaksiyaga olib boradi mumni qayta ishlash jarayonida va ancha yo'qotishlarga sabab bo'ladi. Shuning uchun asosan mum ishlab chiqarish poseykalarida, sanoat darajalarida yomg'ir suvini ishlatilgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha o'sha yomg'ir suvlaridan foydalansa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Uni o'sha ajratib olish ham nihoyatda yaxshi, tez, osongina ro'y beradi. Endi mana mumni o'sha metalldan yoki isitishdan o'zgarish hodisalari qanday yuz beradi? Mum tarkibida mana erkin yog' kislotalari, mana aytib o'tib ketdik. Temir, cho'yan, mis, rux, eritib bo'lgan tuzlar, mana shunaqangi metallar bilan shunaqangi tuzlar hosil qilinar ekan, hosil qilib qolar ekan mumda. Endi shuning uchun nima qilish kerak? O'sha mumni sifatini o'z-o'zidan mana shu holatda boshqa metallar bilan birga isitilgan paytda o'sha temir, mana cho'yanda yoki misda yoki ruhda, mana shunaqangi idishlarda isitilgan paytda, qizdirilgan paytda o'z-o'zidan o'sha erkin yog' kislotalari reaksiyaga kirishib turib, prosesda o'z navbatida buzilib qoladida, mumni sifati o'z-o'zidan pasayib ketadi. Buni o'sha aytib o'tilgan metallardan o'sha yasalgan idishlarda mumni qizdirib bo'lmaydi, qayta ishlab bo'lmaydi. Shunaqangi metallardan hushyor bo'lishimiz kerak. Asosan temir, cho'yan, mis, rux, mana shunaqangi metallardan hushyor bo'lishimiz kerak. Mumni qayta ishlaydigan korxonalar uchun eng yaxshi material bu nerjavika yoki alyuminiy hisoblanadi. Mana shu nerjavika, alyuminiy metallardan mum ishlab chiqarish korxonalarida asosan keng foydalanish kerak bo'ladi. Boshqa metallardan foydalanib bo'lmaydi. Endi oftobda eritish uchun faqat shunaqangi maxsus jez metaldan foydalanishimiz mumkin. Uni faqat oftobda eritish uchun xolos. Lekin uni qizdirib boshqa o'sha metalni o'zini qizdirib uni eritadigan bo'lsak, u ham yaramaydi. Faqat oftobga qo'yasiz, o'sha ichiga shunaqangi sush-push shunaqalar tashlab qo'ysangiz, shunaqangi jez materialdan foydalansangiz bo'ladi. Uy mana shu temperaturasida asosan mumni qattiq jins bo'lib turadi. Uy temperaturasida 30-35 gradusda, 46-47 gradusda mumni o'sha strukturasi sekin-asta buzilib boshlaydi. 35 gradusdan o'tgandan keyin egiluvchan holatga keladi. 46-47 gradusda asosan strukturasi buzila boshlaydi mumda. Endi 62-65 gradusga borganda sekin-asta mum eriy boshlaydi. Agar mum 95-100 gradusgacha qizdiriladigan bo'lsa, tepasi ko'pik bo'lib, o'z-o'zidan mum qaynayotgan holatiga o'xshab ko'rinadi siz bilan biz ko'rimizga. Lekin mum aslida qaynamayotgan bo'ladi. Faqat shu emulsiya parchalanib, shuni tarkibidagi emulsiya parchalanib, undan suv ajralib chiqayotgan proses hisoblanadi. O'sha qaynaganga o'xshagan siz bilan bizga ko'zimizga ko'ringan narsa bu o'sha tarkibidagi shu emulsiya o'z-o'zidan o'sha yuzasidagi o'sha suvlar bug'lanib chiqayotganligini darajasini bildiradi. Agar 150 mumni 200 gradusgacha shunaqangi holatda qizdirib qoldiradigan bo'lsak,
o'z-o'zidan mum o'sha toza holatga shunaqangi toza bo'lib, shunaqangi yaxshi holatga kelib qoladi. Agar 150 gradusdan 200 gradusgacha bir xilda ushlab turish kerak bo'ladi. Agar endi temperaturasini oshirib nihoyatda bir 300 gradusgacha mumni eritib yuboradigan bo'lsak, unda o'z-o'zidan mum tutab ketadi-da va o'shandan mumni tarkibidan o'z navbatida uchuvchi moddalar, ya'ni karbonat angidrid, mana o'z-o'zidan is gazi, mana karbonat angidrid havoga uchib chiqib ketadi. Karbonat angidrid ajrab gazi chiqadi va undan qolgan qoldiq sirka kislotasi va hokazolarga parchalanib ketadi. O'z-o'zidan nima bo'lar ekan? Oxirida agar gradusni 300 gradusdan va undan yuqoriga ko'taradigan bo'lsak, mum o'z navbatida uchuvchi shu kislota, uchuvchi moddalar, ya'ni karbonat angidrid gazi yoki sirka kislotasiga aylanib shunaqangi hokazolarga parchalanib ketishligi mumkin bo'lar ekan. Endi mumda agar mana o'sha tajribalarda shunday bir xil muayyan bir nuqtaga kelinganki, sanoat ishlab chiqarish darajasida mumni 120 gradus temperaturada 30 minut ushlab turilganda yaxshi tozalanadi. Mana boshida aytib o'tib ketdik. O'sha 120 gradus temperaturada yarim soat ushlab turishsa nihoyatda maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunda o'sha tozalangan yaxshi holatga keladi, ham sifati oshadi va o'sha asalarilarning o'sha romlarda mana suvlarda saqlanib qolgan kasalliklari ham o'z navbatida o'sha kasallik qo'zg'atuvchilari ham o'z-o'zidan yo'qolib, mana shunaqangi mum toza, sifatli, yaxshi holatga keladi. Shuni shunday sanoat ishlab chiqaradigan shu sanoat darajasidagi mumni ishlab chiqaruvchi insonlar mana shuni yaxshilab bilib olinglar. 120 gradus temperaturada 30 minut, ya'ni yarim soat davomida termo sterilizatsiya holatida o'tkazilishi kerak bo'ladi. Agar shu holatdan o'tmagan bo'lsa, u mumlar sifatsiz bo'ladi va ishlab chiqarishga yaroqsiz bo'ladi. Bundan ishlab chiqarilgan mashinalar ham sifatsiz bo'ladi. Mana shunga katta e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Mana shunaqangi mana sterilizatsiya qilingan mumlarda shunaqangi korxonalar bilan iloji boricha shunaqangi mumlardan olib ishlatishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Bu asalarichilikda o'z navbatida o'sha keyingi mashinadan olib to'qilgan uyalarda kasallik tarqalmasligi uchun va o'sha mayda o'sha kasallik nimalari, kasallikni chaqiruvchi mikroorganizmlar saqlanib qolganligi mumni tarkibida shunaqangi nihoyatda keyinchalik nojo'ya ta'sirlar keltirib chiqaradi. Shuning uchun yuqori sifatli sun'iy mum tayyorlaydigan shunaqangi korxonalardan sinovdan o'tgan mashinalardan olib ishlatilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunga endi asosan ko'proq mana press mumga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Mana o'tgan darslarda aytib o'tib ketdik. O'sha sanoat korxonasida ishlab chiqariladigan ishlab chiqaruvchilar iloji boricha press mumga, ya'ni 40% dan kam bo'lmagan shunaqangi birinchi sort o'sha paseka mumlaridan aralashtirilgan shunaqangi mumlardan olib ishlatilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Shularda sifati yuqori bo'ladi. Ham cho'ziluvchanligi ham, boshqasi ham zararlar tomonidan mumlarda o'sha inlarni tez qurilishi ham tez ishlanishiga nihoyatda yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Mana shunaqangi sifatli mumlardan olib ishlatishga, sun'iy mashinalardan olib ishlatishga harakat qilishimiz kerak. Shunga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Bugungi shu mavzuyimiz qisqacha mana shundan iborat edi. A'zo bo'lmagan insonlar mana shu gruppamizni rivojlanishi uchun iltimos a'zo bo'lib, bittadan like tugmasini bosib, shunaqangi gruppamizni mana shu kanalimizni rivojlanishiga o'z hissalarini qo'shishlarini so'rab qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.